Assalomu alaykum qo'y qo'zi, qo'chqor ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana bunaqangi toza arashan zotli sog'liq ishqibozlari. Akalar, hop, bir jup arashan zotli toza sog'lig'imiz yetib kelgan, Xudo xolasa, yuzlari ham go'zalidan, tishlari olti tish ikkitasini ham ochib ko'rsating shuni. Olti tish akalar. Narginisi ham olti tish. Bo'ylari 85 santimetr atrofida. Akalar, tozasidan boqaman degan aka-ukalarga ko'paytirishga. Yosh ikkitasi ham ikkitadan tuqqan, Xudo xolasa, qo'chqor qo'shsalar uchinchisiga harakatni boshlayveradigan go'zalidan bir jup akalar. Hop, bular bo'ylari 85 santimetr u yoq bu yog'i, Xudo xolasa oshiqroq chiqadi. Shu bu yoq bu yog'ini olib aytyapmiz. Xudo xolasa yedishlari, sog'liklari hamma yo'g'i garantiyalik. Behijolat olib, chiroyli tozasidan ko'paytiraman degan aka-ukaga, do'st birodarlarga jo'natib qo'yaverasizlar. Qo'ya, ora. Yurish turishlari haqiqiy go'zal akalar, sog'liqlari. Etlari ham juda go'zal holatda. Qo'chqorni qo'shsangiz qo'chadigan holatda, Xudo xolasa akalar. Sog'liqda haqiqiy go'zali. Pachkasi akalar. Olib chiroyli baraka topaman degan aka-ukalar aloqaga chiqaverasizlar, o'ylab o'tirmasdan go'zali kelgan, Xudo xolasa. Suyaklari ham yirik, Xudo xolasa, gazlari, uzunliklari hamma tomonlama go'zal. Yuzlarini ham qarang akalar, qo'ydi. O'zini to'lovi kelgan ikkitasini ham o'zi to'lab bo'lib qoldi ancha. Xo'p, bularni akalar narxi bo'ladigan joyi 550 dollardan dastlabki xizmati yetkazib beramiz, Xudo xolasa. O'zbekiston bo'ylab ilojini boricha yetkazib beramiz akalar. Xudo xolasa aloqa chiqaverasizlar akalar. Sog'liqni sog'liqni go'zali kelgan bir jup. Qara. Hadi. Aloqa chiqaverasizlar akalar, o'ylab o'tirmasdan. Jonivorlar haqiqiy go'zal holatda. Xudo xolasa aloqa chiqasizlar akalar. Nomerlarimiz 93lik 497 26 31 doimgidek. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'onda, o'sha mashhur arzonchilar qishlog'ida. Akalar, o'ylab o'tirmasdan aloqa chiqaverasizlar. Sog'liqlari haqiqiy liderlari kelgan akalar, o'ylab o'tiradigan joyi yo'q. Narxini ham o'ta yengil qo'ydim akalar, Xudo xolasa aloqa chiqaverasiz.